Saudiya davlatini bozor ekan, arzon bozori. Kakiya degan, Sukkul Kakiya bozor ekan. Bu do'ppi olasizmi? Roma olasizlarmi? Qaytishda inshaalloh ziyoratdan. Mana bozor O'zbekistondan kelayotgan ziyoratchilar uchun bozor. Hurmatli umrachilar, umra ziyoratiga kelsangiz, ziyorat qilib bo'lgach, bozor istab qolsangiz, shoshmang. Taksi to'stirib, Kakiya bozor, Sukkul Kakiya deysiz, 5 riyoldan kelasiz. Juda ham arzon. Mana bozor. Tasbih, do'ppi, kiyim, nimaki sasangiz juda katta bozor ekan. Arzon, eng muhimi arzon. Assalomu alaykum, vatandoshlar. YouTube'ga qo'yamiz, YouTube'ga. Tasbih bozori mana. Juda katta bozor. O'zbekiston, Qirg'iziston, lik birodarlar. Eslab qoling. Arzon bozor. Sukkul Kakiya. Jaynamoz. Kiyimlar bor ekan mana hamma. Juda ham arzon. Kiyimlar 10 rialdan. Mana mana shu kiyimlar 10 rial, 20 rial, 30 rialga davr. Juda ham arzon ekan. Yoshlarga ham bor mana. Kirib kelaveringlar. Hamma yo'q bor. O'zbekistonlik, qirg'izistonlik birodarlar. Arzon bozor bor. Shoshib olib qo'ymanglar qimmatiga. Mana tasbihlar. 2 riyaldan. Soat. YouTube'ga. Umrauz. Umrauz. Juda katta bozor, Sukkul Kakiya. Assalomu alaykum.